Assalomu alaykum, Surxondaryo Zakaz Somsa obunachilari. Xudo xohlasa, bugun 3 may. Biz xizmatdamiz, kelaverasizlar. Buyursa, somsalarimiz tayyor. 15 likni odji sujjisi. Xudo xohlasa. Bu acı mı? Tamam. Bu, xudo xohlasa, ikkinchi tandirimiz. Ikkinchi tandirimiz ham pishyapti. Hamma vaqtidek somsalarimizni 10 minglik tovuq go'shti, 15 minglik ajji sujji, 35 minglik заказной qovurg'a или ляшки somsalarimiz, lobkasa somsalarimiz bor. Xizmatdamiz. Adresimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani, Liderni Manglay, Televishga, Otabek Balxona. Bu yerga qishloqda срочно kelib ikkitadan ikki güzel kursilarimiz bor. O'tirib choylarimiz, souslarimiz, hamma narsamiz bor. Стенка larimiz bor bu yerda, xudo xohlasa. Летний o'tiradigan karavotlarimiz bo'lsin, kabinalarimiz, hamma narsa, sharoitlar чётки, baliqlarimiz, tandir tovuqlarimiz bor. Xizmatdamiz, kelaverasizlar, bir-bir layklarni ayamaysizlar. Xudo xohlasa, neki xizmat bo'lsa, qo'ldan kelgancha harakat etamiz. Kelaverasizlar, kutamiz. Xo'p, sog' bo'linglar.